Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Bugun demak ko'pchiliklarni iltimoslariga binoan Gmailga ulanib qolgan demak Telegramni ochishni yo'lini ko'rsatamiz. Bugun 25 mart 2023 yil inobatkorlar. Demak sizlarda Telegramning oxirgi versiyasi o'rnatilgan bo'lishi kerak, ya'ni Play Marketdan siz oxirgi versiyasini o'rnatgan bo'lishingiz kerak. Demak, nomer kiritganingizdan keyin hozir "Нет доступа к почте" degan yozuv paydo bo'lyapti. "Нет доступа к почте" ni bossangiz, bu yerda aytayaptiki, pochtani zbros qilish imkoniyati paydo bo'ldi. Ya'ni yangilanish mana bugun keldi, shu yangilanishdan keyin endi pochtani biz zbros qilamiz. Ya'ni pochtani zbros qilish imkoniyati bor. Buning uchun 6 kun kutish kerak, lekin 6 kun kutmasangiz, agar Telegram Premium accountingiz bo'lsa, u holda bugun qilsangiz bo'ladi. Lekin Telegram Premium account bizda O'zbekistonda uncha rivojlanmagan, ko'pchilik olmagan Telegram Premium, ya'ni pulli xizmatlarini Telegramni ulamagan, shu sababdan 6 kun kutishga majbursiz endi. 6 kundan so'ng, xudo xolasa, agar hammasi yaxshi bo'lsa, Telegram pochtangizni uzib tashlaydi, demak Telegramni, i sizni kirish imkoniyatingiz yana paydo bo'ladi. Shuning uchun faqat sabr. Hozir 7 kun 6 kun kutamiz. 7 kun 6 kundan keyin yana mana shu nomerga bir ochib ko'ramiz. Ochib ko'rganimizdan keyin men demak video chiqaraman i rezultatni sizlarga yana ko'rsataman. Agar oldingi videodan kelgan bo'lsalaringiz, ya'ni fevral oyidan hozir u yo'l ishlamayapti. Ya'ni Telegram X orqali siz boshqa kod olmaysiz. Kod olish imkoniyati yo'q. Afsuski, mana Telegramingizni Gmailga ulab qo'ygan bo'lsangiz, mana shunaqangi muammo bo'lyapti ko'pchilikda. Shu sababdan agar like, podpiska tashlashni unutmang va kanalimni kuzatib boring. Men mana shu aynan mana shu Gmail qaysi sababdan paydo bo'lib qolishini, qaysi sababdan ulanib qolishini hammasini ko'rsatib sizlarga, demak o'rgatib, tushuntirib beraman. Ya'ni yanagi videoda. Ha. Demak, kichkina qo'shimchacha, demak Telegramni xuddi shunaqangi menda qangi bo'lishi uchun sizlarda, demak Telegramni sizlar oxirgi versiyagacha yangilanishlaringiz kerak, yangi obnovit knopkani bosishlaringiz kerak. Agar obnovit qilmasangiz, sizlarda boshqacha chiqishi mumkin, ya'ni menda qangi chiqmasi mumkin. Shuni inobatga olinglar. Telegramni obnovit qilib, keyin boya men ko'rsatgan, ya'ni yo'lni urinib ko'rishlaringiz lozim.